Dasturimiz davom etadi. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari ijrosi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarni o'rganish maqsadida viloyatimizga tashrif buyurgan respublika ishchi guruhi a'zolari Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati faoliyati, jamiyat tasarrufidagi ishlab chiqarish sexlari jarayonlari bilan yaqindan tanishdilar. Dastavval ishchi guruh a'zolari jamiyatning temir-beton tayanchlari ishlab chiqarish sexi faoliyati bilan tanishdilar. Qisqa vaqt ichida temir-beton ishlab chiqarish quvvati 2 barobarga oshirilgani va shu bilan birga 10 ta qo'shimcha ishchi o'rni yaratilganiga alohida e'tirof etildi. Ishchi guruh a'zolari tomonidan jamiyatning metal qurilmalar va sib armaturalar ishlab chiqarish sexlaridagi ish jarayonlarini takomillashtirish, dasturlar ijrosini ta'minlash bo'yicha ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning tan narxini yanada pasaytirish borasida tavsiyalar berildi. Bu ishlab chiqarish kompleksida 5 xil ishlab chiqarish faoliyati amalga oshiriladi. Ya'ni obod mahallada tarmoqlar tortish uchun temir beton tayanchlar, ularga kerak bo'ladigan butlovchi qismlar, ya'ni traversalar hamda sip armaturalar va ularga butlovchi bir qancha qismlar. Undan tashqari transformatorlarni ta'minlash xizmati ham shu ishlab chiqarish kompleksida tashkil etilgan. Jamiyat mutaxassislari tomonidan kelgusida amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan sohaga doir istiqbolli loyihalar taqdimoti ham bo'lib o'tdi.